Salom do'stlar, sizlar bilan Aka Qarg'a Max. Do'stlar, bugungi videomizda biz survival qilish maqsadimiz olmos topish. 20 minutda olmos topolmasak, biz yutqazamiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hammaga salom bo'la. Bo'larmasa top. Obunachilar. Men daraxt chopaylik. Menga Iya, men cho'kyapman. Hech nima emas debsang. Tezroq ketdik, ketdik, ketdik. Ketdik. Aytgancha do'stlar, skinni mana shunaqa. Ha, do'stlar, Boshqasi kim topolmadi? Ha, boshqa skin topolmadi. Daraxt chopish kerak. Do'stlar, mana biz daraxt chopib oldik. Endi ularni taxtaga aylantiramiz va mana bo'ldi tayoqcha. Sakkizta yo'q, yo'q bu menga. Har qachoq mening daraxtimni o'lding, sen ham odammisan? Yo'q, men odam emasman. Kimsan? Men odamman. Ay, youtuberman da зато. YouTuber bo'lsang nimaga daraxtimni o'lding? YouTuber bo'lsang nimaga daraxtimni o'lding? Pachoq. Youtuberman da deyapman-ku. Sen to'shga o'tdingmi? Men hali daraxt chopyapman. Seni kutaymi? Seni kutishim kerak emas-ku. Ha, shu kerakga. Nimaga? Kerakka, kerakga aytyapman. Nimaga kerak Ya, deyapman. yana bitta verstaga savoldim. Men ham odammiz, odammanmi? Yo'q, sen hayvonsan. Hozir men hayvon ko'ryapmanmi ko'zimga? Yo'q, it ko'rinyapti. It ko'rinyapti. Birdan biroz qorong'ida o'tirsang aqling kirib qoladi. Yo'q, men o'ldirib yaramas. Max bo'lmay o'l. Keyin kon topamiz. Undan. Yaramas nima qilding? Tepamga nima qilding? Taxta. Keyin endi Taxtami? Mana bu yo'q, qara, ha, uyalmaysanmi? Oyoq urma. Uyalmaysanmi deyapman. Ketdik. Shaxta topmaymiz. Ovqat topaylik, qishloq topaylik bundan ko'ra. Yo'qda ovqat baribir somon kam bo'ladi. Bo'lsa agar. A, baribir bo'ladi-ku. Yo'q, bo'lmaydi-da somon. Shunchaki ekinlar bo'ladi. Ha, u ekinlar ham bo'ladi. Ya, men o'laman. O'l, mana menga hech nima emas. Menga jon tegmayapti. Sen o'lsang qayta menga foyda. Ana kon topdim. Qarama. Nimaga qara?